Alaykum, Olti Ariq Chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan aka opa singillar. Mana sizlarga akalar simentallarni номер 1 udarlarni olib kelib qo'yganmiz sizlarga. Qo'ldan kelgancha sizlarga yoritib o'tamiz akalar. Bir partiya qilib olaman deganlarga akalar zo'r tushadi, maza qilib boqasizlar. Shular katta qilib olsalar akalar ferma bo'lib qoladi o'zi. Xunachilar ham вообще kelgan narsalar akalar, baqbaqalar kelgan. Toza австрийский bolalar akalar. Mana jonivor turishini qaranglar. To'qol ekan shunisi menimcha. Pachka narsalar akalar, o'zlaring ko'rib turibsizlar. Faqat bunaqalar Olti Ariq Chorva kanalida bo'ladi akalar. Kuzatishlar ham mumkin. Yo'qsa layklar tirslatib bosib, obuna tugmachasini bosib qo'yarasizlar. Shundan bosib qo'yarasizlar. Jonivor turishini qaranglar. Ayiqlari akalar, ayiqlari. Oyoqlari ham rosa kelgan jonivor, yelka ham вообще katta narsa akalar. Mana jonivor. Maza qilib boqasizlar akalar. Mana yem yeyishni ham boshlagan akalar. Xohlasalar yem berasizlar, xohlasalar sut berasizlar. Bularda 2, 4, 6 ta buzog'imiz bor. 6 ta buzog'imiz bor. Bitta, ikkita. 3 ta xonajinimiz bor akalar. 3 ta xonajinimiz bor. Hammasini sizga qo'ldan kelgancha yoritib o'tamiz. Bular oilalariga keladigan bo'lsak, oilalari 2 oylik atrofida, 2,5 oy, 2 oylik atrofida simental buzoqlarimiz akalar. Mana qiziqqanlarga mana qochma xonajinlardan ham bor. Keyin mana akalar, вообще серьезный boshqacha haligi buqamiz bor, зотка deganlar akalar. Boshqachasi. Turishini qaranglar jonivorni. Baqbaqalar osilib yotibdi. Qiziqqanlarga bu ham sotilaveradi. Keyin mana yerda akalar xonajinimiz bor. Xonajini ham, bu ham qochishga tayyor akalar. Qochishga tayyor, buqani tagida yuribdi. Akalar turishini qaranglar jonivorni. Arqa ham вообще pachka narsa. Mana shuni o'zim olaman deganlarga ham sotilaveradi. Donalabga ham akalar. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari bunimiz narxi 42 million akalar. Bu 1 yasharga borib qolgan buqamiz 42 million, kami bor, xayri bor akalar. Aytilaveradi. Narxlar suvda bo'laveradi. Bunga keladigan bo'lsak, bu xonajinimiz mana akalar, tepalari pachka narsa. Buni narxi bo'ladigan 28 million. Mana bunisi ham akalar. Baqbaqalar bunisi вообще boshqacha osilib ketgan. Ko'rib turibsizlar akalar. Toza fermani moli, австрийский bolalari. Ikkovsini olganga akalar 28 million qilib beramiz. Xonajinlarni ikkovsini kattalarni mana arqalari, bunisi bilan bunisini. Endi bu buzoqlarga keladigan bo'lsak, bu buzoqlar narxlari bir 18 million 500 mingdan akalar. 22 million 500 minggacha akalar. Mana eng qimmati mana shu akalar. Toza австрийский bolalari akalar. Mana bitta gibridimiz ham bor akalar. Bu rangi вообще boshqachasidan akalar, turishini qaranglar, oyoqlari ham вообще kelgan narsalar. Jonivor. Mana. Mana mashinamiz mana gibrid akalar. Mana akalar. Eng arzoni mana shu gibrid bilan mana unimiz. Yoshi sal kichkinaroq. Rangi yoki rangi вообще boshqachasi akalar. Rangi haligi yaltillagan rangdan. Bu katta bo'lganda ham xudo xolasa ancha-muncha buqani yorib yuboradigan bo'ladi. Yem hashiriga o'tgan akalar hammasi. Yem hashiri yeyapti. Ko'rib turibsizlar. Jonivorlar turishini qaranglar, oyoqlarini. Bunaqasi akalar ko'pincha Olti Ariq Chorva kanalida bo'ladi. O'zlaring ko'rib bitta baho berib ko'rasizlar mana tepalari. Oyoqlari ham haligi bunday kichkina emas. Oyoqlarni ko'rib turibsizlar. Bo'yinlarni ko'rib turibsizlar, uzunliklarni ko'rib turibsizlar akalar. Mana. Eng qimmati mana shu 22 million 500 ming akalar. Kami bor, xayri bor. Доставка si akalar, kelishamiz. Hamma yoqqa mashina topib berilaveradi. Mana akalar. Janavor. Ko'z semasin. Вообще hamma yo'g'i kelgan buzoqlar. Eng muhimi sog'lom akalar. Mana. Mana shu bilan mana shu narxi 18 million 500 ming akalar. Bulari endi 20 million, 21 million mana shunaqa. Bu xonajinimiz sotilmaydi. Necha katta bo'lgandan keyin sotiladi akalar. Bu buzoqlarning narxiga keladigan bo'lsak akalar, buzoqlar narxlari etdik 22 million 500 mingdan 18 million 500 minggacha. O'zlaring ko'rib turibsizlar narxlarni. Simentallar narxi tushgan yo'q. Sutemdi simental buzoqlar ham akalar, o'zlaring ko'rib bilib turibsizlar, 16 million, 15 million atrofida sotishyapti. Bozorda bunaqa mol hech qayerdan topolmaysizlar akalar. Bunaqasini topishni o'zi juda qiyin bo'lyapti. Biz sizlarga oqtarib yurib chiqaryapmiz. Telefon nomer 90 831 00 47 qo'ng'iroq telefon qilaverasizlar akalar. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Hamza sharchasida. Yeyishiga, ichishiga, to'ru oyog'iga, hamma yo'g'i garantiyasi bor. Qonigacha tekshirtirib olaverasizlar akalar. Hamma yo'g'i udar akalar. Janavor mashinasini o'zini olaman deganlar ham akalar, buqa bo'lganda vashshin boshqacha buqa bo'ladi, xudo xolasa. Hammasini uzunligi ancha uzun, kalta-kalta mollar bas. Bu gibridimiz hamma tomonlama zo'r bo'ladi akalar. Xonajin bunisi. Xonajin sigir bo'lganda ham xudo xolasa simentallarda eng ko'p beradigani yangi tuqqanda 35 ta bo'lsa, bu 40 ta beradi xudo xolasa akalar. Sigir bo'lganda ham 50-60 millionlik sigir bo'lmaydi xudo xolasa. Mana janavor. Buni ham rangi boshqachasida. Keyin mana bunimiz ham xonajinmikin? Dehchi. Bunimiz buqa ekan akalar mana. Bitta xonajin. Bunisi ham buqacha ekan. Senchi, bunisi xonajin ekan akalar mana. Xonajinni zo'ridan so'raganlarga. Ikkita xonajin bo'ldi. Bunisi buqacha ekan. Jami bo'lib akalar, ikki bosh xonajinimiz bor. Janavorlar, arqa pachkalari ham vashim kelgan. Ko'p maqtovurma deydi kommentariyada. Zo'r narsani akalar maqtaladi. Hana xunuk narsani maqtab ham bo'lmaydi. YouTube'ga chiqqandan keyin akalar shoshilib telefon qilaverasizlar. Yurishi ham boshqacha, janavor turishini qaranglar. Shoxlari bir xil to'qol ekan akalar. Bir xil kuydirishga kelib qopti. Bu buqa ham arqa pachkalari udar akalar. Mana. Bu xonajinlarimiz. Xonajinlarimiz yoshi 1 yasharga borib qo'ygan. 1 yasharga borgan, qochishga tayyor olib borasizlar. Novvosaga qo'yib yuboraverasizlar. O'zi qochiribdi. Sigir bo'lganda haligi 8 oylik bo'g'oz qilib qo'ysalar ham akalar 50 million dag'ida ketadi, xudo xolasa. 50 millionga bermasdan turaverasizlar akalar. Ranglari ham haligi xana-xunun ranglardan emas. Bittasi novvot rang mana, bittasi qizilidan. Shoxlari yo'q ikkosiniki ham. To'qol bo'lsa kerak akalar. Bularda bitta pardozlab turib, tarab cho'tki qilib chiqarsa, vashshin boshqacha mol bo'lib qoladi. Lekin biz unaqa qilib chiqarmadik. Vaqt bo'lmadi akalar. Baqbaqalarni qaranglar. Mana jonivor. Telefon nomerini aytdik akalar, manzilni aytdik. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa akalar, uzr so'raymiz oldindan. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib qo'yaverasizlar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiraverasizlar akalar, arzonmi, qimmatmi yozib qoldiraverasizlar. Uni lekin yelkasi vashim katta narsa ekan akalar. 100 taliklar hammasi. Jonivorlar turishini qaranglar. Ko'rib mashalloh deb kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiraverasizlar. Havas qilganlar ekranga 2 martadan bosib qo'yaverasizlar akalar. Yeyishini qaranglar. Yeyishi vashim konkret akalar. Jonivor go'dalari vashim katta narsa. Men gapirmasam bitta kuzatinglar akalar. Mashalloh. Go'zallar, haqiqiy go'zallar akalar. Laklardan bosib tashlaverasizlar. Mayli akalar, biz videoni yakunlayapmiz, cho'zilib ketib qolmasligi uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qanaqa mollar kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Faqat udarlari bizda bo'ladi. Kimga bunaqa sigirlar kerak bo'lsa ham aytaverasizlar. Hammasidan bor. Keyin qanaqa mollar chiqaradi deydi xolaga. Aytsaling qanaqa mol chiqarishdi, o'shanga qarab mollardan chiqaraveramiz. Keyin akalar Telegram kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Shu videoni kommentariyasiga shuni kirsaling, silkasini qoldiraman, o'tib bemalol obuna bo'lib qo'ysaling bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agarda telefon ko'tara olmasak, Telegramdan yozsaling akalar, savollaringga javob beraveramiz. Dastavka akalar muammo emas, kelaverasizlar. Mana ovozimiz. Kaltani ovoz bas, uzunligi vashim uzun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.